Pullarni tejagan holda shuni o'ylab topdik-da. Assalomu alaykum. Qani mashina? U yoq taraftami? Mana bittamda. O'tamiz, aka, bo'ldi. 20 kun oldin bir zavod qilgandik, нормальный. Kalit zavodda qolib ketgan. Mana. Bo'larkan uni. Shunga shuncha to'polon bilan. Bo'ladi, aka. Ishimiz yo'q. Прикурить ham qilib berasan. Ha? Yo'q. Chiqib ketib qoldi. Ya, hozir to'g'rilab qo'yaman uni, aka. Ne bo'ldi mandan keyin? Menga общий 300 ming so'm bersangiz bo'ldi, aka. Kartaga o'tkazib yuboraman. Bo'ladi. Mayli. Salomat bo'ling, aka. Xo'p, rahmat sizga ham.